Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida targ'ibot tadbirlarini o'tkazib kelmoqda. Mustaqilligimizning 30 yilligiga bag'ishlangan mazkur turkum targ'ibot tadbirlari respublika bo'ylab partiyaning barcha hududiy kengashlarida tashkil etilmoqda. Navbatdagi manzil Toshkent viloyatining Bo'ka tumani bo'ldi. Targ'ibot tadbirida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyati, shahar va qishloqlar, chekka hududlardagi bunyodkorlik ishlari va ijobiy o'zgarishlar e'tirof etildi. Ta'kidlandiki, dastlabki yillarda tadbirkorlar, ishbilarmon va fermerlar manfaatining ifodachisi sifatida maydonga chiqqan partiya so'nggi yillarda aholining barcha faol qatlamini birlashtirishga intilmoqda. 4 yil 5 yil mobaynida oladigan bo'lsak, bu safimiz juda kengayapti. Bu ijtimoiy soha bo'ladimi, xalq ta'lim sohasi bo'ladi, maktabgacha ta'lim sohasi bo'ladimi va boshqa sohalarda ham bizning safimiz kengayishni boshladi. Bu targ'ibot ishlarini olib borishimizning asosiy maqsad mana shu 4 yil mobaynida ham hisobot berish va jamiyatimizda bo'layotgan o'zgarishlarni shu xalqimiz o'rtasida targ'ibotini qilish va kelgusida qilinadigan ishlarimizni fuqarolarimiz uchun yetkazib borishdan iborat. Shu jumladan mana Bo'ka tumanida bugun katta sayilgohda targ'ibot ishlari katta bir gala konsert bilan birga bo'ldi. Bundan xalqimiz juda xursand. O'ylaymanki, kelajakda ham bunday targ'ibot va tashkil ishlari doimiy ravishda bo'ladi. Bo'ka tumani hokimi Nizomiddin Abbosov aholiga 2021-2023 yillarda tumanni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha hukumat qarorida belgilangan vazifalar haqida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, ushbu yillarda Bo'ka tumanida ijtimoiy-iqtisodiy, sanoat, qishloq xo'jaligi, servis va savdo, muhandislik, kommunikatsiya, ishlab chiqarish kabi qator sohalarda jami 464 ta loyiha amalga oshiriladi. Yaqinda hurmatli prezidentimiz Toshkent viloyatiga tashrif buyurganlarida mana shu Bo'ka tumaniga katta bir texnopark qurish bo'yicha topshiriq bergandilar. Ana shu texnoparkni mana biz boshlab yubordik. Bank tomonidan mana shu texnoparkda juda katta mablag' ajratilib, 3000 dan ortiq ish o'rinlari yaratilish bo'yicha biz ishlarni amalga oshiryapmiz. Birgina mana shu texnoparkda biz tumanimizda ishlab yetishtirilayotgan 50 ming tonnaga yaqin paxtani biz faqatgina tola qilib sotardik. Qolgan barcha o'sha tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonlarni biz tumanimizda amalga oshirmasdik. Mana hozir klasterimiz tomonidan yetishtirilayotgan paxtani o'zimizning tumanimizda tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonlarda mana shu katta bir loyihamiz bor. Shuni misolida biz amalga oshiramiz va byudjetga qo'shimcha 50 milliardga yaqin mablag' bundan tashqari o'sha 3000 ga yaqin ish o'rinlari yaratilishi bizni bo'kaliklar uchun juda katta yaratilgan imkoniyat deb bilaman. Bugungi kunda partiya inson, uning hayoti, erkinligi, qadr-qimmati, ehtiyojlari va manfaatlari yo'lida jamiyatimizning barcha faol qatlamlarini yangi O'zbekiston birgalikda yuksalish sari g'oyasi atrofida birlashtirmoqda. Ushbu ustuvor maqsadlar o'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlarida ham ifodasini topmoqda.